Bugungi videoda sizlarga yana bir qiziqarli jarayonni ko'rsatib o'tacakman. Videoni boshlashimdan oldin kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, foydali ma'lumotlarni birinchilardan bo'lib ko'rib qo'yasizlar. Bu apparatimizni ko'pchilik biladi. Drabik apparatimiz hisoblanadi. Har xil don mahsulotlarini mollar uchun tayyor yarma mahsulot etib chiqarib beradi. Ko'rishingiz mumkin, hozir biz bug'doy chiqarib turibmiz. Mana shu shlanka orqali bilan meydalaydi. Keyin bundan bu tayyor yarma mahsulot tushadi. Sifatini ko'rsatib o'tamiz. Yarmani doğru zaman separatsa bunu pişirip oturup şart emas. Ko'pchilik mola don mahsulotlarini pishirib beradi, yemlarni, lekin men sizlarga pishirib bermaslikni tavsiya etaman. Shunday sizda pishirilgan yem mahsulotlarini ichidagi kerakli mahsulotlari, ya'ni oqsillari, vitaminlari ko'yib ketishi mumkin. Ko'pchilik mutaxassislarni shu fikrni aytib o'tgan. Ko'pchilik rivojlangan davlatlarni ko'rsangizda yem mahsulotlarini pishirib bermaydilar. Shunday siz gerekli vitaminlari o'lishi mumkin. Sizlar nima fikrdasizlar? Mola yemni pishirib bergan yaxshimi yo o'zini bergan yaxshimi? Kommentariyada o'zlaringizni fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Videoga bir like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar va videoni iloji boricha mol boqadigan donishlarga qo'yasizlar.